assalomu alaykum hurmatli baxtiyor xudarganov obunachilari e, mana kuni kecha sizlarga xorazm viloyati shovot tumanidagi dehqon bozorning hozirgi kundagi ayanchli ahvoli haqida videol rolik ko'rsatgan edik bunga javoban xorazm viloyati shovot tumani axborot xizmati bir izoh chiqaribdi hozir sizlarga shuni o'qib eshittiraman ijtimoiy tarmoqlarda shovot tumani dehqon bozoriga tuman hokimini taklif qilamiz mazmunida tarqalgan video xabar yuzasidan rasmiy munosabat yuqoridagi sarlavha ostida ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan axborot yuzasidan tuman hokimligi xalq qabulxonasi mas'ul tashkilotlar va shovot dehqon bozori mchj rahbariyati tomonidan o'rganib chiqildi shovot dehqon bozori mchjga qarashli dehqon bozori joriy yilning 5-6 fevral kunlari yog'ingarchilik natijasida ko'rimsiz ahvolga kelib qolgan ushbu holatni bartaraf qilish yuzasidan dastlabki ishlar amalga oshirilib bozor hududidagi yo'llarni tekislashtirish ishlari olib borilmoqda bugungi kunda shovot dehqon bozori mchj hududini to'liq shag'illashtirish ishlari bo'yicha chora tadbirlar rejasi ishlab chiqilgan va joriy ta'mirlash ishlari uchun bozor ma'muriyati tomonidan tif milliy bank shovot tumani filialidan kredit olish uchun ariza berilgan ariza berilgan bo'lib kredit mablag'lari ajratilgach aholiga yetarli shart sharoitlarni yaratilishini ma'lum qilamiz deb aytib o'tilgan xorazm viloyati shovot tumani dehqon bozorining bozor qomi ruslan aka sizga ikkita uchta savolim bor ya'ni e, sizni hozirgi kunda qo'l ostingizda qancha ishchi bor e, undan tashqari bozor e, masofasi qancha bo'lish kerak и e, uchinchi savolim sizga e, hozirgi kunda bozorning ozodaligiga e, kim qaraydi kim javobgar e, keyingi savolim bozor rastalarda turgan tadbirkorlardan olinayotgan chek pullari qayerga sarflanmoqda shu savollarimga javob berishingizni iltimos qilaman xullas ruslan aka sizga hozir aytib o'tadigan gaplarim shuki bozorning ayanchli ahvoliga kim qaraydi siz mas'ul xodim bo'lsangiz nima uchun hozir bozorning ayanchli ahvolini ko'rmayapsiz yoki ko'ra bila turib bunga javoban biron bir ish ko'rsatmayapsiz demoqchi bo'lganim hozir endi xalq hamma narsani ko'rib turibdi lekin jim xalq jim bo'lyapti bu jimlik sukunat kimga yarashadi bunday olib qaraganda xalq norozi sizni qilayotgan ishingizdan shuncha pul berganiga yarasha xalq shu narsani talab qilsa bo'ladi lekin talab qilmayapti siz o'sha narsani talab qilmasdan oldin harakatingiz qilsangiz sizga yarashadiyu shu narsa ruslan aka xullas demoqchimanki to'g'risini aytsam masalan mana bozor rastalariga kirib ko'rsangiz qaysi tarafga qaramang axlat qayerga qaramang yurishga joy yo'q botqoq даже odamlar bozorni ichiga kirishga uyaladi biron joyda masalan toshkent yoki bironta viloyatdan odam keladigan bo'lsa bozorni ichiga kirgizishga uyalasan odam masalan urganch bozoriga boradigan bo'lsak shunaqangi chiroyli havas qilasan и gurlan bozorga kirsakg havas qiladigan darajada lekin bizni shovot dehxon bozorimiz umuman bunaqa havas qiladigan darajada emas demoqchi bo'lganim iltimos qilamanki nafaqat man balki xalq bu narsani istayapti и buni iltimos qilib qoladi xullas ruslan aka sizga iltimosimiz shuki butun xalq nomidan iltimosim shuki bozorimizni ko'rkamlashtirish ko'rkamlashtirish ahvoliga keltirib berishingizni talab qilamiz iltimos qilamiz shu narsani iloji boricha mana shu faqat yakshanba kunlari emas har bir kunimiz ozodalik bilan yashasak yaxshi emasmi ozodalikka nima yetibdi ozodalik bor joyda har doim qut baraka bo'ladi a lekin bizda u narsa yo'q xohlagan odam keladi ketadi to'g'risini aytsam bu ko'chadan kelgan odamga ham g'alati kir kiradigan ahvolda emas bozorimiz hududlari qayerga qarasangiz axlat yoki yana biron nima kamera deb yozib qo'yishgan u kamera bozorda kamera bormi haqiqatdan manimcha bo'lmasa kerak o'sha bozor ichiga qum to'ktirgansiz qum to'ktirib undan ko'ra qum to'ktirish o'rniga shag'al to'ktirib shu yerda asfalt qilib bersangiz shunaqangi chiroyli bozor bo'ladiki ko'rib o'zingiz ham havas qilasiz xullas kasbingizga umuman bee'tibor bo'lmang agar imkoni bo'lsa o'sha narsani ruslan aka bizni bozorimiz qanchalik chiroyli bo'lsa o'sha narsa sizga ham yoqadi hattoki butun xalqqa yoqadi mani fikrim bo'yicha iloji boricha bozorimizga yana ham ko'proq e'tibor qilishingizni talab qilaman olayotgan o'sha chek pullarigizni halollashingizni talab qilaman adashmasam u yerda qabriston ham bor o'sha qabriston yoni manimcha toza turishi kerak u qabriston degan joy toza turadigan joy lekin hozir odamlar u yerda tozaligi yo'q manimcha u yerda umuman tozalik yo'q o'sha tozaligga javob berishingizni talab qilamiz и ohistalik aytadigan bo'lsam o'sha bozor ichini odamlar havas qiladigan yuradigan darajada qilib berishingizni tekis qilib chiroyli qilib berishingizni ya'ni beton qilib berishingizni so'rab qolaman kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang bittadan layk like, tugmachalarini bosib qolishingizni so'raymiz xayr sog' salomat bo'ling shunaqami <laughs>